Assalomu alaykum. iPhone olishga kelyapmiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Kimsiz? Yaxshi, rahmat. Yo'q, hozir endi. 10 ta iPhone kerak edi, aka. Qanaqasi kerak o'zi? 16 Pro Max. Xo'p, bor. 256, 512. 256 ham bo'ladi. 10 ta kerak edi bizga. Bor, bor. Gold kerak. Bor, yo'q. Qanchadan qilib berasiz? Eng bo'lishini 10 taga 1300 dan beramiz. Tushmaysiz? Yo'q. Hozirda bormi наличие? Наличие bor. So'mda qancha bo'lyapti hozir? Bitta donasimi endi общий simi? Общий. 158 600 bo'ladi. 18600. Kartadan nechta bo'ladi, a? To'lam. Ko'rsak bo'ladimi, aka? Европейский region beramiz, xo'jayin sizga. To'lovni shu kartadan yechib olasiz. Bilan tesh bor, nechta beraman sizga? Un. Xo'p. Kartadan yechamizmi? Evet, o'sha kartadan yechib olasiz. 158 600 yechib. Xo'ja, mana kartangiz, yechdik. Rahmat. Bitta so'mga hisob bersam bo'ladi-yu. Yaxshi ishlating. Bo'ladi. Rahmat. Sog' bo'ling, sog'. Ochib ko'rsataylik endi. Mana sizlar uchun olamiz. Yangi. Yangi. Yangi ochilyapti. Ozginchasi qolib ketdi. Вот Yangi. это. 16 Pro Max. Bo'ldi, shartta Telegram kanali bo'ladi, sizlar kutinglar.